Salom Toshkent, men keldim. Niyatim talaba bo'lish. Shuncha hujjat, men kosmonavt emas, talaba bo'lmoqchiman. Ehe, bunday uzun navbatni tushimda ham ko'rmaganman. Hozir bir yo'lni topishim kerak. Do'stim, shundoq qo'l qo'ydirib chiqsam maylimi? Tezda chiqaman. Ehe, navbatim qachon kelarkan? Talaba. Xo'sh, endi birgina yashash joyidan ma'lumotnoma olsangiz bo'ldi. Xavotir olmang, bularning bari o'tmishda qoldi. Qo'ch, Sherdor. Eh. Labedada kecha institutga hujjat topshiraman degani. Topshirdingmi? Topshirib oldim. Ko'rsataymi? Ko'rsat. Mana dada, juda oson. Ko'ring. Oliy ta'lim muassasalariga kirish istagida bo'lgan har bir abituriyent uyda o'tirgan holda kompyuter yoki telefonda Davlat test markazining rasmiy veb-sayti may.dtm.uz orqali onlayn ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Bunda ulardan hech qanday ortiqcha hujjat talab etilmaydi. Faqatgina pasport va shahodatnoma ma'lumotlarini dasturga kiritish yetarli. Zamonamiz o'zgarishini qaray. Abituriyent, hammasi o'z qo'lingda.